Akalar, Cadillacga Escalade qidirayotgan aka ukalarga отметка qilib qo'yinglar, bitta zo'ri chiqdi. Akamiz buni 27 ming dedilar. Aka, dedim, mayli, sizni obunachilaringizga 26 mingga berib yuboraman dedilar. Hammamizga nasib qilsin. Buni akamiz Amerikadan samolyotda olib keltirgan ekanlar. Gap bo'lishi mumkin emas. 2008-yil, пробег i 187 ming ekan. Краска si top toza, qirilgan, chizilgan, ko'ngilni xira qiladigan joylari yo'q ekan. Yaxshi, akalarim. Qarang, Cadillac Escalade eng full i, ballonlari средний ekan. Salon holatlari, lekin mashinaga 5 ketdim deb chiqib keladigan, oyog'iga qo'yadigan joylar. Yaxshi, родной im, золотой im, yaqinim. Hammamizga nasib qilsin. Люк, lekin knopkalari ham juda ko'p ekanda. Xo'p, 2008-yil, motori 602, ot kuchi 409 ekan. Cadillac Escalade. Отметка qilib tashlaylik. Xudo xolasa, olgan akalarimiz maza qilib minishadi. Bosinglar.